Esselamu Aleyküm Hazreti İnsanlar. Bugün ve ertege iki de meselelerini bir yapıp vermek istedim. Çünkü bana şu yıldı sabıdan boynumda karz bulup kalmasın diye maksatda. Sababı cüde köp adamlar yıl devamında menden şu Amerika'daki talim kandayligi ve Amerika'da mehmonunu kandayı kutuş hakkında köp narsala soruşken. Şunu planlayıp koygan idim. Bugün şundan bittersin gapır bir aman dip. Lakin keçe keç korun okuyan bir haberimden keyin gapta açığı okulay olmadım. Hiç uykum kelmadı. Ertelip durup siz bunu yüzleşip durum ben. Bu Samarkand'da Hindistan'dan keltirilgen bir doğru yani dok bir şuna hangi nomdaki doğru bilen 15'te balanı öldürüştü. Aslında 20'den ziyat bala ağır iken ondan cüdeyem ağır 17'de 15'tesi öldü kaldı. Neye tasar kılgen narsa şu buldu ki Özbekistan'daki bütün haberlerde savukkına hiç narsa bu adli hal ikendik şimdi haber verip koyuyor. Ha baş var aç bunu dedi. Yani bunu şu doğru işlep çıkara diyenge haber kılamız baktınca tuhtatıp duramız. Tamam. İnsan kadri şu mu? İnsan kadri degen yil elon qilinyapti, yilga shu nom berilyapti. Qani insonning qadri? Bir bolani o'limi dunyoning oyoq osti bo'lib ketishi, dunyoni suv bosishiday gap uning ota-onasi uchun. Dahshatku bu. Shuncha bola birdan o'layapti. Birorta bir mas'ullardan birortasi chiqib gapirmayaptiki, xo'p bu doğrunu kim alıp geldi? Kimli tanışıydı? Kanaka tanış bir şeyle kılıp alıp geldi. Kim onu ekspertizeden utkazdı? Onun reaksiye biriş, reaksiye birmasligi, adamlarda onu sınav kuruş davri, şularda kim kıldı? Hop, kim onge ruhsat verdi ki bunu işletiş mümkün de? Aptekalarda satış mümkün de? Yani doğruxonalarda satış mümkün deyip kim ruhsat verdi? Nega bu haqda ammacım? Menimcha bu masalani juda qattiq olish kerak. Ayniqsa o'zbek jurnalistlari. Mana sizlarga savol. 15ta bola bu. Kim biladi O'zbekistonning bu kelajagi o'shani ichida kelajakdagi prezident o'lgandir. O'shani ichida kelajakdagi donishmand o'lgandir. Bo'lajak Al-Xorazmiy o'lgandir. Qiziqinglar bu masala bilan. Qani hujjatlarni ko'ringlar. Kim oraga tushib, kim olib keldi uni? Qanday qilib bu dorixonalarga tushib qoldi? O'zbekistonda o'zi chetdan keladigan dorilarni ekspertiza qiladigan bir idora bormi? Masalan, bizda bor. FDA deydi. Şu doğrularda sınavdan utmagunca ular tasdiqdan utqazmaydi. Ular aytadi ki birinci etapdagi sınav 1000 kişili adamda, ikinci etapdagi sınav 3000, 5000 kişi, üçüncüsüde 6000, 7000 kişiden utkenden keyin onun reaksiyaları, onun yomon ta'siri, hammasini ko'rib bo'lgandan keyin ruxsat beradi. Xo'p, O'zbekistondachi? Bor mu shunaqa idora? Bor bo'lsa, nega tekshirmasdan ruxsat berdi? O'sha hujjatga kim qo'l qo'ygan edi? Kim? Qani? Jamol Mirziyoyev, so'rang buni. Inson qadri deysiz, minbarga chiqib olib, mana inson qadri nima bo'ldi? Bu 15ta bolaning ota-onasi 30 kishi. Qarindoshlari bilan 3000 kishi bo'lib chiqadi.
Bunu işitkenler, başkalar 10 bin kişi bulan sizge karşılar. Ve sizde kargaşa düşler. Çünkü sen bunda paytta prezident çıkıp favkulat da yapırış gerek. Kere bu ise matam elan kılış gerek. Kere bu ise eğer vazirlerde işte amplaşış gerek. İstifa veriş gerek. Bu sahaya masuller. Ne indi? Tasir kımaydı sizlerge gel. Ben hayran kalamam. Klas, yana bir meselege doktalmak için bir yiğit menge cüde uzundan uzak kılıp hat yazıp et yaptı ki siz İslam'ın düşmanısınız. Siz İslam'ın uzgartırmak içisiniz. Deyipti. Bunun yani fakat beni o şey tayammum hakkında etken yapım. Lekin Kur'an-ı Kerim'de Nisa surası 43. ayetini okup görün. Hani nima deyilgan? O yerde toprak ve su hakkında gap ketyapti. Eğer imkanı bulmasa toprak bilan, bulmasa su bilan. Xo'p, Jahongir Muhammad nima dedi? Olma bilan dedim. Anor bilan dedim. Shaftoli bilan dedim. O su bilan deyapti-ku ham. Qur'oni Karimda ham su bilan deyapti. Men aytaman ki, bugungi olimlar agar olim bo'lsa, izlanishsin. Ba'zi narsalarni zamonga moslash mumkin deyapman. Chunki o'sha shariatda ham ko'p narsalar o'zgartirilgan. O'sha Qur'ondan olib qancha-qancha odamlar boshqacha tafsir qilgan. Ammo lekin nimaga bugun mana shunday holatlarda ha dush qilsa ham mumkin desa Qur'onga qarshi bo'ladimi? Zamon shunday. Mana endi hozir sun'iy aql, sun'iy intellekt degan narsa chiqdi. Mana kecha kechqurun CNN'da uni bir platformasını ko'rsatishdi. Bir soniyani ichida go'zal she'r yozib beryapti. Bir soniyani ichida kattadan katta hikoya. Kerak bo'lsa buyursangiz kitob yozib beryapti. Sun'iy intellekt. Mana biz qanaqa davrga keldik. As sizlar bo'lsa hali shu toproq bilan degan gapni mahkam ushlayapsizlar. Xo'p, o'rmonda bo'lsa, cho'li biyobonda bo'lsa bemalol toproq bilan qilsin. Suv yetmaydigan joyda bo'lsa bemalol ozroq suv ishlatsin. Ammo lekin suv to'kin sochin bo'lgan joyda dush mumkin deganni siz asoslab bering. Biroq suvni tejash haqida boshqa degan gaplarni qo'shmasdan asoslab bering. Masalan, biz yashaydigan joylarda suv muammo emas. Hozir endi okeanda suvni ham tozalab berishyapti. Qolaversa, suvlarni o'zini qayta ishlab berishyapti. Shuning uchun suvni muammosi yo'q. Har kun dush olamiz. Shunday ekan, buni nimasi islomga dushmanlik? Nimasi bu bilan men islomni buzayapman? Dogma bo'lib qolmang, qotib qolmang siz. Bo'lmasa, nega ahli ilm deysiz? Hech kim ahli ilm emas bo'lmasa. Ahli ilm degani bir narsalar yaratadi odamlarga yaxshi bo'lgan, yengil bo'lgan gaplarni aytadi. Zotan Qur'on Karimda Alloh o'zi aytib turibdi. Men sizlarga yaxshi bo'lganini buyuraman deb. Nega endi bular odamlarga yengillik sohasini o'ylamaydi? Mana gap qayerda? Agar shuning uchun meni islomni dushman deb aytgan bo'lsangiz, u bekordi 25 tasini yebsiz. Men islomni tarafdoriman. Mana shunday chala mullalar tufayli Qur'onni yodlab olgan boyagi faqat yodlovchilar, qorilar tufayli. Men bu yerda yaxshilarni aytmayman, u hukumatga ishlaydiganlari. Ana shular tufayli bugun dunyoda İslam juda yomon ahvolda. Juda yomon ahvolda. Biror joyda hokimiyatini o'rnatib dunyoga ibrat bo'lgan emas. Ana bitta Afg'onistonda o'rnatdi, nima qilyapti?
Nima qildi? Hamma deyapti, boshqa xalqlar pashtunlardan boshqa xalqlarni qizlarini joriya qilib olishingiz mumkin deyapti. Shunday fatva chiqardi. Mana kechagisi ayta qaror chiqardiki, bundan keyin qizlar texnikumlarda, oliygohlarda o'qimaydi degan. Endi balki 12-13, 11. asr undan oldingi fikrlar boshqachadir, ammo bugun zaman boshqa, men sizga aytib berdim, bugun odamni o'rnini robotlar egallayapti. Mana endi boyagi sun'iy intellekti bir olim yozayaptiki, bu yangi xudoning paydo bo'lishiga birinchi qadam deyapti. Ko'rasizmi? Endi to'g'ri, tarixda endi juda ko'p xudolar bo'lgan. U birinchi xudo Pan degan xudo bo'lgan. Odisseylardan ham oldi. Yakka xudolik bo'lgan. Keyin u boshqa xudolarni yaratgan. Va 120 ta xudo bo'lgan keyin. Mana yer xudosi, suv xudosi, boshqa Pan o'zi tabiat xudosi bo'lib qolgan. Bu bir necha 100 yilliklar, 1000 yilliklar davom etgan ko'p xudolik, hamma sohani o'z xudosi deb. Ana undan keyin kelib boyagi quyoshni xudo deyishgan. O'shanga sig'inishgan, oldin boshqa xudolarga sig'inishgan. Bu endi necha ming yillik tarix. Biz islomdagi hali 1.5 ming yillik tarix. Shunday ekan, biz uzoq davrlarga quchoq ochishimiz kerak. Ammo lekin bugungi ahvolda bo'lsa, to'g'ri, boshida yoshlar hech narsani bilmagan yoshlar ergashadi, ammo lekin ular ham ko'radiki, keyin bular biznes qilar ekan, hokimiyatga ishlar ekan, faqat yodlab olganini aytar ekan deydi. Undan ko'ra men aytmayapman, bu siz Qur'onni buzib teskari qilib fatvo bering demayapman, yoki boshqacha tafsir qiling deyotganim yo'q. Siz mana shu zamonga moslab nimalarni o'zgartirish mumkin, nimalarni yangicha talqin qilish mumkin, tafsir qilish mumkin. Mana men shuni aytayapman. Men sizni izlanishga, ilmga da'vat etayapman. Sizni ilmga da'vat etsa, izlanishga da'vat etgan odam demak kofir bo'lib qolar ekan. Bu takfirchilar hayronman men. Siz deydi kofir bo'lib qolyapsiz shu gapingiz bilan deydi. Mana bu dahshat, bu bugungi ahvolimiz mana shu. Qani ertaga birorta saroy mullasi chiqib hokimiyatdan hisob so'rasin, bu 15 ta bola nimaga o'ldi? Balki bularni ichida Al-Buxoriy bor edi, tug'ilajak. Balki boshqasi bor edi. Nimaga deb so'rasin ertaga. Janob prezident nimaga chiqib javob bermaysiz, nimaga bular jazolamaysiz deb aytsin. Bu uni burchi-ku. Qur'oniy burchi. Alloh buyurgan burchi. Nega buni bajarmaydi? Va biz uni izlanishga da'vat etsak, soxta doktorlar nima uchun doktorlik olgan odamlar? Yo'q narsaga. Doktorlik biron bir yangilik yaratgan odamga beriladi. Islom yo'lida ham juda ko'p yangiliklar hali yaratish mumkin. Qur'on turgan bitgani xazina. Bugunga nima ekan, falon yil, falon vaqt, falon falonchi, falonchi shunday degan, shunday ish to'g'ri deydi. Axob sen bugunga qarab bir ko'r. Shariatni mana endi shu Afg'onistondagi ahvolini ko'ryapmiz. Butun xalq och o'tiribdi. Butun xalq qiynalib nonga zor. Bular bo'lsa boyagidakangi xalqni erkinligini, hurriyatini
cheklash bilan ovora. Yoki uni qizlarini, bolalarini birovlarga cho'ri qilib berish bilan ovora. Shu mu shariat? Shu mu din? Nahotki O'zbekistonning kelajagi shunday bo'ladigan bo'lsa. Shuni istaysizmi? O'zimizda va Talibonlar bor. Xuddi Talibonchi fikrlaydi. G'irt. Birortasi chiqib unga qarshi gapirmaydi. Ana ular islomni dushmanlari ana ular. Ammo lekin islom dushmanlariga gapingiz o'tmaydi, gapira olmaysiz. Sizni izlanishga, ilmga da'vat etsa, ana unga gapirasiz. Sizga ahli ilm degan narsa hayf bo'lsin. Hayf. Ahli ilm emassiz. Ahli ilm islomni rivojlantirishga harakat qiladi. Islomni zamonga quchoq ochishga harakat qiladi. Islomni haqiqatdan ham buyukligini ko'rsatishga harakat qiladi. Boyagiday ko'tini yumib hidlab o'tirishga emas. Qaysi oyoq bilan kirib, qaysi oyoq bilan chiqishga emas. 10 martalab umraga borib kelishga emas. 10 marta umraga borguncha 1 marta xalqqa xizmat qilsin. Ko'rdik Sovet davrida ham, ko'rdik Karev davrida ham hajga borib kelganlarni ko'rdik. Qancha-qancha shoirlari borib kelib, hadislar to'plamini yozdi. Qaroqni chibiro bo'ldi. Qancha qancha mullalar borib keldi, Karim toyog'ini o'pib yuraverdi. Bugun ham qancha qanchasi borib kelyapti qayta-qayta. Keladi, gunoh qildim deydi-da bir yov borib yuvib kelay. Umraga borgan bilan gunohi yuviladimi? Ana bularga gapiringlar. Yo bular gapirish yo'q, aksincha biznes qilishadiki, hammani umraga olib boray deb. To'g'ri, hammani ko'nglida hajga borish ishtiyoqi bor. Lekin ularga tushuntirish kerakki, xo'p, mana shu umraga boradigan pulingni bir qismini saqlab qo'y, bir qismini boshqa maqsadinga sarfla, to'plab, qachonki o'zingdan ortib qolib, qachonki o'sha nuqtaga yetsang, hamma yog'ing to'kin bo'lsa, ana undan keyin hajga bor deish kerak. Bu nima degan gap? Odamlardan qarz to'plab turib borishyapti. Bu qanaqa haj bo'ldi? Qani bu yerda Qur'onning hukmini amalda qo'llash? Mana bularga to'xtalinglar. Shuning uchun men boyagi 3 bet xat yozgan ismini qo'yishga qo'rqdim. Qadabida-qada qilib qo'ydi. Bundan o'lgani yaxshi emasmi? U endi Xudoga ishonar ekan, Jahongir Muhammaddan qo'rqib o'tiribdi. Sen Xudodan qo'rqmayman, qo'rqmaydigan odamsan. Xudodan qo'rqaman deb yozyapsan o'sha xatingda. Lekin nega ismingni yozmayapsan? Jahongir Muhammad Karimovni o'rinda o'tirgan emas. Nafaqagidagi pensioner odam. Nega qo'rqasan? Bundan keyin yozadigan bo'lsang, ismingni, telefoningni hammasini yoz. Kelibsa gaplashamiz. Men hech kim bilan gaplashishdan qochmayman. Agarki u aql idrokli bo'lsa, ruhiyati joyida bo'lsa, og'zidan chiqadigan so'ziga egalik qiladigan bo'lsa, madaniyati joyida bo'lsa, odob axloqi joyida bo'lsa, albatta men u bilan gaplashaman. Lekin boshqalari bo'lsa, ular bilan gaplashishga vaqtim yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.